Assalomu alaykum, hurmatli Vatanimiz kanali obunachilari va kanalimizda mehmonlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Furqat tumani Uzunchek qishlog'ida, ya'niki Qahramon akamizni xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar, qandaysizlar? Charchamasdan. Shu joyda bitta anguscha, bitta avlikol bug'oz, bitta Greenford tozalaridan bor ekan. Mashlarni ko'rsatib qo'ying. Kattaroqlar bular. Bo'ylari endi nechasi 1.15 dan oshiq shunaqa. 1.15 plus. 1.15 plus olaverasizlar bo'ylarini. Bitta mana avlikolimiz bug'oz, bu novas. Holatlarni qaranglar, o'ta tetiklardan. Mana gavdasini ko'ringlar, bular gavdasi katta, ulardan mana kichkina yoniga borganda bilaman. Mana bug'oz a? Bug'oz, 4 oylik bug'oz, uzi qilingan, garantiya. Uzi qilingan a? Yeb ichishlari zo'r, sog'lom. 4 oylik bug'oz, uzi qilingan, tekshirtirilgan, bug'oziga garantiya beryapti. Yeb ichishlariga Garantiyasi bilan. yeb ichishga 1 hafta garantiya berasa? Yeb ichishlariga 1 hafta garantiya beradi. O'zi o'ynab turibdi. Mollar tetik, sog'lom. Holatlarni qarang. Bitta anguscha, bitta avlikol bug'oz, bitta Greenford. Greenford ham tozasidan ekan. Orqalari polvon, oyoqlari baquvvatida. Silosga haydang, bitta ishni ham ko'rsatib. Hozir silos yeb turuvdi. Videoga olish uchun mana haydaylik. Mashka like bosib qo'yasizlar. Bitta like bosib havas qilganlar kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Mana yeb ichishlarini ko'rsatib qo'ying. Mana ishini ko'ring. Mana bag'dan o'tib, Odamlar hurkmasa bo'ldi bu. Mana ishini. Ko'ryapsizlar, silos bilan kepagida uryapti. Mollarda holatlari zo'r endi. Buni ortiqcha maqtash keragi yo'q, o'zi. Molni o'zini sotadigan mollar ekan. Bular necha puldan endi aka narxlari? Narxlari eng qizig'i narxi. Kelishtirib, yopishtirib aytavering aka. Endi bu avlikolda 4 oylik bug'oz. Ha. 24 million aytiladi. Aytyapman. Buni 25 kami bor. Buni 15,5, buni ham kam bor. Vodiy bo'lib dastavkasi bor. Buni 15,5 kam bor, kichkinasi. 15,5 kam bor. Bu bug'oz, 4 oylik bug'oz 24 kam bor, mana uni 25 kam bor. yo'l yo'rig'ini qilib berasiz, ha, kelishiladi. Yo'lda qilib beriladi endi. Yo'l yo'rig'i qilib beriladi, kelishiladi. Yo'lda qilib beriladi. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Dastavkasi ham vodiy bo'ylab kelishiladi ama. qilib berilar ekan. Voha tarafga bo'lsa kelishiladi. Yo'l kirib, mashina topib beriladi. Yo'l kirasini endi o'zidan kelishib olasizlar, narxiga qarab. Bitta joyga olsalaring, iloji bo'lsa yengilroq bitadi. Ishini qaranglar bularni. Silos uryapti. Sir qilaman deganga tozasi yaxshi. Sir qilaman deganga haqiqatan yaxshi narsa qilib. Yaratib bug'oz. Berkalari ham KG ekan. Nomer aytvoring endi aka, nomer. Nomerni esimda yo'q, nomerimni aytvar. 94lik 003 47 ha? Ha. 94lik 003 47. Mollar kichkina mollar emas, eti ham baland qaranglar. Ha, yer turgan. Bu najinda aka, xudo xolasa bu to'ra 5 oydan keyin bu sir bepulga qoladi aka, tutuv bersa. Tuv bersa, bolalaridan chiqib ketadi puli. Bersa aka, u sir bepulga qoladi aka. Xudo xolasa mana shu 5 oydan keyin 6 oydan tug'ib bersa, bolasini o'zini shuni puliga sotasizlar, xudo xolasa. Bolasi o'zini shuni puliga sotiladi bolasi. Mana Greenford ham ko'ravering. Rosa boqiydigan xonasiga kelgan mol. Xo'raligini qaranglar, buni qonidan chiqqan. Boqmoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shu bilan videomizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Videomizga like bosmaganlar like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Rahmat hammaning chorvalariga. Alloh baraka bersin. Kichkina to'y ham rosa xo'ra ekan, qaranglar. Bu anguscha aka, gibrid. Anguscha. Yishini qarang buni. Eng xo'rasi shu ekan o'zi. 15,5 dan o'tib berasa buni? Ha, kam bor, dastavkasi bor aka. 15,5 dan o'tib ham beriladi, dastavkasi ham qilib berilaveradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.